Assalomu alaykum, hurmatli bizlarni Instagram obunachilarimizga. Biz albatta bugun obunachilarimizdan biriga sovg'a beramiz degan edik. Ya'ni 20 kun dedik, 20 kundan oldin berasi bo'ldik. Ya'ni Azimjon ukamiz albatta bizni videolarimizni istoriyasiga qo'yib, videolarimizga kommentariylar bildirib, repost qilib, aktiv qatnashgan obunachilarimizga albatta beramiz deganmiz. Va bu ukamiz qancha vaqtlardan beri bizga bosib, hamma ishlarda faol bo'lib keladi. Ukamiz maniki o'zi icherdi. Aka, rahmat. Mana sovg'alari azizlar yana yetib keldi albatta. Mana shu biz va'da qilganday, hammaga va'da qildik. Albatta shu va'daga binoan mana hamma sovg'asi bilan keldi. Obuna bo'lishni unutmaymiz, layk tugmasini bosamiz, repostni bosamiz. Akamiz Hammasini qilamiz. Akamizning ishonchli, bemalol obuna bo'laverasiz. Sovg'alar как положено keladi. Akadan Alloh rozi bo'lsin. Ishlariga rivoj, aka, rahmat. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Rahmat Ishlaringizga katta. rivoj, aka. Azizlar, videoni kengroq tarqatamiz. Siz ham keyingi, ya'ni inson bo'lishingiz mumkin. Sog' bo'lamiz.